Mana ahvol. Davlat texnikalarini tashab, ko'pirchilar ketgan. Mana ko'pirni qilmayapti suv ichiga. Mana bu nima ahvol bu? Nima bir qaraydigan bir odam, mas'ul xodimlar bormi, yo'qmi? Davlat mana texnikalarini tashab, ishlamay ketgan mana. Ko'pir ahvoli bu, xalq o'tolmayapti. Sel kelyapti mana, o'tolmayapmiz. Maktab o'quvchilari o'tolmaydi. Ko'pirimizni qilmayapti. Bermayapti, hech kim qilib bermayapti. Qaramayapti, kattalar kelib qaramayapti.